Albatta Alloh bergan umr bor. Bu Alloh bergan umr demak har birimizga berilgan o'tkinchi bir sinov muddati ekanligi. Mana shu umrimizdan unumli, oqilona foydalangan inson dunyo va oxirat saodatiga yetishligi bu haq. Alloh saqlasin faqatgina umrni behuda narsalar bilan o'tkazishlik bu izoatul vaqt, vaqtni zoya qilishlik, umrni isrof qilishlik bo'ladi. Alloh saqlasin. Shuning uchun Qur'oni Karimda Parvardigor Jalla va Alo siz bilan bizni umrimizni chiroyli bir tamsil qildi. Chiroyli bir o'xshatma qildi. Astaizu billah وَضُرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا صدق الله العظيم. من شو آياتة عمرمزنا الله تشبيه قلب اخشتيبت عزيزلر نمجا osmondan nozil qilingan suvga o'xshatyapti umrimizni. Alloh Qur'oni Karimda aytadi: "Vodorib lahum masalal hayati dunyo." Ey Habibim, ey Muhammad alayhisalom, siz odamlarga dunyo hayotining misolini bayon qiling. Ularga chiroyli qilib tushuntirib bering dunyodagi hayotini. Nimaga o'xshashligini Alloh davomida aytayapti. Kama in anzalnahu minas sama. Insonlarning dunyodagi hayoti biz osmondan nozil qilgan suvga o'xshaydi, go'yoki deb Alloh aytayapti. Hayotimiz, umrimiz, vaqtimiz Alloh nozil qilgan osmondagi suvga o'xshatyapti Allohni o'zi. U suv nima qiladi? U suv minas samai fahtanata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazra'uhu riya. Ya'ni u suv osmondan yerga nozil bo'lgandan keyin suv bilan butun o'simliklar, butun nabotot olami ko'karadi va bir-biriga aralashib, qalinlashib o'sadi. Va ana undan keyin kuz kelgan paytida u giyohlar ko'kargan o'simliklar somonga aylanadi va go'yoki shamollar uni uchirib ketadigan xashakka aylanib qoladi. Insonning hayoti ham shunday deb Alloh o'xshatyapti azizlar. Ya'ni insonning umrining bahoriy lahzalari bor. Insonning umrining demak uning aksi bo'lgan, ya'ni kuzgi lahzalari bor. Insonning umrining bahoriy lahzalari bu yoshlik dami. Yoshlik davri bahoriy lahzalar. Nima ish qilaman desa qurbi yetadi. Jismonan kuchli va o'zining g'ayrati, o'zining shijoati o'ziga sig'maydigan bir lahzalar bahoriy lahzalar. Alloh uni o'xshatib aytayapti, ya'ni biz osmondan nozil qilgan yomg'ir singari ularni hayoti. Yomg'ir yog'gandan keyin bahorda nima qiladi? O'simliklar olami gullab, gurkiraydi, yashnaydi. Inson ham xuddi shunday. Dunyoga kelgandan keyin yoshlik damida gullab, yashnaydi. Ya'ni kuch-quvvatga to'ladi va barcha narsaga imkoniyati yetadigan bir g'ayrat shijoatga ega bo'ladi. Va ana undan keyinchi bahoriy lahzalardan keyin kuzgi lahzalar keladi.
kuzgi lahzalar demek, inson hayotdan ulug'lashib qarigan damlari kuzgi lahzalarga o'xshatyapti Alloh. Va Parvardigor Jalla va Alo aytyapti, demak, ana o'sha bahoriy lahzalarni ham, kuzgi lahzalarni ham g'animat bilsin inson. Bu hayot o'tkinchi ekanligini va bu hayotdan umr ne'matini isrof qilib qo'ymasligi uchun ko'zini ochib olsin deb Parvardigor Jalla va Alo hamma narsaga qodir ekanligini o'zi bayon qilyapti. Demak azizlar, hammamizga o'lchab berilgan umr bor, rizq bor, nasiba bor. Mana shu umr ne'matini eng asosiysi zoyi bo'lib qolishligiga yo'l qo'ymaylik.